Assalomu alaykum akalar. 170, 150, 100 dollarlik набор larimizni hozir sizlarga обзор qilib beramiz. Birinchi 100 dollarlik набор imizdan boshlaymiz. To'rtta pichog'i, bitta chopqisi, bitta qayrog'i bo'ladi. Pichoqlar нержавейка, qorayib zanglab qolmaydi, xudo xolasa. Xo'p, 150 dollarlik набор imizda xuddi shu pichoqlar, bitta boltachasi bo'ladi. Bu трендовый набор imiz bo'lib ketdi. Bu yil trendga chiqqan набор larimiz shular. 170 dollarlik набор imizda akalar, xudo xolasa, boltachamiz, to'rtta, beshta pichog'imiz, bitta chopqimiz bor. Xanjarchalarni tushirib to'g'irlab qo'yib berganmiz. Bu logotiplarni o'zini tushirib berdik. Pichoqlari ham xudo xolasa juda ham мощный, zo'r bo'lib chiqdi. Лезвие si нержавейка, xudo xohlasa zanglab qorayib qolmaydi. Gullarni tushirib, boltalariga ham tushirib tayyorlab berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bepul, СНГ davlatlariga ham доставка lar yo'lga qo'yganmiz. Aloqaga chiqaverasizlar, bosinglar.